Az obunatçılar 2007 yılda işler çıkarılgan nabattaki bana laboyumuz görüp durmuşlar. Kızıka labo olunamız. Hop, yumuşak falan. Bu yan tayyor bu da olası. Tayyor bu motorlar ya. Bu yan maşı damazlı labo kılınken. Az obunatçılar labo Karayeski 93. yılda işler çıkarılıptı. Narkı 4700 diş boyuptu bana olsalarga. Az obunatçılarım Karayeski variant 2006 yılda işler çıkarılgan metan propanem bu. Lüks kanser, o kızı kalabı olunamız. Ya bu maşinanı karaylar dostlar. Karayeski mi bu ama ki? Yılın etçi. 89. Nima deyiler endi bu? Karayeski. Labo mu endi bu ya? Dubl kabine. Dubl kabine labo da karaylar. Zavatsko mu endi bu? Az abunatçılar 2003 yılda işler çıkarılgan. Damazdı bana labo kılınganından sonraki abunatçılarımızga. Tayyor mu ama ki maşina? Assalomu alaykum obunachilar, aziz vatandoshlarim, bu qismga labolardan video qilib tayyorlaganmiz. Hyundai'lardan olamiz desa, uje hamma jumaga ketib qopti. Qo'limizdan kelgancha video qilib tayyorladik. Andijon mashina bozoridan hammalaringizga juma ayyom muborak. Xudo xolisa yakshanba kuni chiqaramagan mashinalarimizni qo'ldan kelgancha o'zimizning Farg'onaga borib chiqarishga harakat qilamiz. Sog' bo'linglar. Savdo idorat magazini sizlarni Ramazon oyi bilan qutlaydi va qolaversa sizlarga maxsus skidka va sovg'alarni taqdim etadi. Gijjan 2 oy davomida yo'q qiluvchi maxsus vositalarimiz bor. 1 oy davomida 10-15 kilo semiruvchi Samyuan va Samyuanni katta akasi hisoblanadigan jenshellarni, qolaversa red jenshellarni taqdim etadi. Agar siz ozmoqchi bo'lsangiz, ko'proq ayollarimiz, qorni kattakalarimizga mana shu narsalar 1 oy davomida kamida 10 kiloga ozdirib beradi. Agar akalarimizni bo'ylari past bo'ladigan bo'lsa, 5 yoshdan 25 yoshgacha bo'ylarni o'stirib beruvchi mahsulotlarimiz, yosh bolalarda ham bo'yustirib beradigan mahsulotlarimiz bor. Temir tiradiganini mana sportivni ko'rinish, ya'ni zalga chiqadigan akalarimiz bo'lishi mumkin. 1 oy davomida sizlar uchun skidkalarni taqdim etamiz. Az obunachilar 2007 yilda ishlab chiqarilgan navbatdagi mana laboyimiz ko'rib turibsizlar, qiziqqa labo olinamiz. Xo'p, yumshoq balon, bu ham tayyor xudo xolisa. Tayyor bu motorlar ham. Bu ham mana Damazli labo qilingani, zadni mostda dovsi yo'q deyishdi. Salonlarini bir qator ko'rsataman. Eshik holatimiz, bilolim, chexol, 569 ming tablo. Qani tepalari kujinli qilib salonni lekin boplabsizlar. Zo'r chiqib qo'yibdi salon, ha? Xo'p, akkumulyator holatimiz. Bu ham mana bir tonna, 1 tonna 200 ko'tara oladi. Gap yo'q. Va mana arqa holatlarimiz ko'rib turibsizlar. Nechta pul buning narxi? 5.5 bu ham kami bor. 4800 ga bermadi. 4800 ga mana shu bozorda bermadingiz. Hozir qo'shilsa yuradi. Ha, tayyor mashina. Telefoni ham bunga 97lik 580 54 09. Telefon qila olasizlar, kelishtirib xudo xolasa beriladi. Sog' bo'ling amaki. Az obunachilarim Karayeski variant 2006 yilda ishlab chiqarilgan metan propani ham bor. Lüks kanser. Xo'p, qiziqqa labo olinamiz. Yurgani qancha? 278 ming yurgan. Akkumulyatorlari yangi ekan-a. Hadovoylarigacha mos, zadni moslar hamma yo'q, xudo xolisa. Joyida. Kamchiligi yo'q. Eshik holatimiz kujinlik, lilolim polik tixonlar qilib qo'yilgan. Eshiklari shunka, 278 ming kilometr yurgan mashina. Xo'p, Pioneer kolonkalar. Mana. Patalonlarigacha kujinlik. Chiroyli holatda. Mana do'stlar, 65 talik temir gazi i propani ham bor ekan mashinani. Qiziqqanlar bo'lsa, aslida kelishtirib xudo xolasa beriladi. Mana arqa holatlarimiz. Narxi nechi pul? 6000 kami bor. Kelishtirib beramiz xudo xolasa. Kraskalarni nechi foiz dedik? Bunlar işte kılınca. Bu yan. Kumalagen cahı yiyor, şipatlılık cahı yiyor. Ha, bezekke. Bezekke trolley kılıp kıpı uyuluyen. Atak maşina bütün. Daha olası. 6000 kamı var. Dokümetler bit orada. Bit orada şu yerde. Variant bank yolları bünge. Var banklar. Kıberamız ha, bank yollarını. Birme yanımız ne hakkı buldu mu eğer sırf olmasa? 56 gibi birmadiyiz. 5600 gibi birmadiyiz. Az kaptı mı daha olası? Az kaldı, ciddi. Telefon kılı orasılar. Telefon rakamız? 90'lik. 90'lik. 520. 525-76-25 90'lik mi de? Telefon kılı orasıyla dokument şurada bitirdi. Bozorunuzu versem haki. Telefon kursan. Ho. Ya bu maşinanı karaylar dostlar. Karayeski mi bu ama haki? Yılın etçi.
89. Nima deylar endi bu? Koreyskiy. Labo mi endi bu ham? Dubl kabina. Dubl kabina labodi qaranglar. U zavodskoy mi endi bu? Zavodskoy Koreyskiy. Koreyskiy zavodskoy. Mana salonlari do'stlar, patolog holatlarimiz ko'rinnik 320 000 km yuribdi. Polik chexollar qilib qo'yilgan dubl kabina. Mana orqa holatlarimiz. Gazi nechtalik? 65 ta. Bu masmish qilib? Yo'q. Pastda bora. Qancha oladi endi bu? 750 kilo zavodskiy holatda. Ha, 750 kilo zavodskiy holatda olaveradi. Ata iyagiga bir 200-300 qo'shib ham olaveramiz, ha? Mana bular, qarang 550 kilo yozib qo'ygan. Propanmi bu? Propan. Nechtalik? 65 ta. 65 talik propan do'stlar. Kraskalari bora? Bor, bor, kraska bor. Kaltaga yo'qmi? Yo'q, kaltak, katta kaltak yo'q. Bo'ldi. Narxini nech bildiyapsiz? 37 million. 37 million kami bor. Kelishtirib beramiz. Xudo xolasa. Variant yo'llari yo'qmi bir dehqonlarga? Nech pul beramiz oldindan? Oldindan bir 1000 bersak. 1000 bersak qolgan kelishilgan holatda qilib beraverasiz, xudo xolasa. Telefon raqamingiz? 97lik. 97lik. 473. 473. 85. 85. 75. Bozoringiz bersin, telefon qilsangiz adam aka. Shu yerda mashinasa bu? Ha, shu. Xudo xolasa, telefon qila olasizlar. Aziz obunachilar, 2003-yilda ishlab chiqarilgan Damazni mana labo qilinganidan so'ragan obunachilarimizga tayyormi amaki mashina? Rasxoti yo'q, motorlari yangi qilib qo'yilgan, zavodskoy diska bo'lgan, akkumulyatorgacha yangi, gazi 65 talik. Temir. Xo'p. Tayyor mashina, Alloh xolasa mana. Taylarni bir qator ko'rsatib o'tay. Va mana orqa holatlarimiz, ko'rayotgan bo'lsangiz, endi kraskasi bor mashinani. Salonlarni bir qator ko'rsatamiz. Samo qismiga keladigan bo'lsak, ishik holatimiz. Lilonim. Xo'p, sidina holatimiz. Ko'rinayotgan bo'lsa, magnitofon bu yoqda. 981 000 km yuribdi. Qancha oladi endi bu amaki? Nimasi? 1 tonna, 1 tonna 200 olaveradi. 1 tonna, 1 tonna 200 olaveradi bemalol. Nechiga nechi kuzov? Shu bir xil zavodskoy. Ha, zavodskoy bir xil kuzov. Nech bildiyapsiz narxini? Narxini 5.5 ming tamdi. 5.5 kami bor. Bermaganimiz qancha bo'ldi? Naqd eshitirgan. Bermaganimiz 4.5 tepasiga berman. 4.5 tepasiga berman. Qayerda mashinasi hozirda? O'sha shaharda. Shu yerdagi dokument bexija oladi. Ha, dokument. Telefon raqamingiz? Yangi nomer olinadi ertaga. Ha, ertaga nomer qaralar. 97. 97 lik? 580. 580? 54.09. 54.09. Bozoringiz bersin, telefon qilishadi. Sog' bo'ling. Aziz obunachilar, Labo Koreyskiy 93-yilda ishlab chiqarilibdi. Narxi 4700 deyish qo'yibdi mana hozir sizlarga. Xo'p, qo'limizdan kelgancha ma'lumotlarni berib o'tishga harakat qilamiz. Mana ichki salonlari do'stlar, ishik holatimiz, lilolum polik. Mana tepalarigacha chiroyli qilib qo'yilgan mashinamiz. 357 000 yurgan magnitofon bor. Xo'p, balonlar yangi holatda. Akkumulyator holatimiz. Mana taylari, gazlarigacha bor. Qiziqlar bog'lanamiz. Labo Koreyskiy. Mana bu tomonlari. Xo'p, narxi 4700. Kelishtirib beramiz, 4700 aka. Xo'p, mana shu raqamlarga telefon qilasizlar. 99lik 781 9059. 93ligi ham bor ekan. 576 32 36. Kraskalari bor buni aka. Boshliq. Aka, kraskasi bormi? Kelishtirib beriladi 4700 kami bor. Qayerda mashinasi hozirda? Xo'jabodniki telefon qila olasizlar ekan.